Naqd pulingiz 40 million berib olib qolaman aka. 22. Yo'q, kammas. Ozgina ko'p so'radim, mayli. Dangal dangal guring qilaman deganingizga dangal so'radim. Ko'nglingiz 145 ligini bilaman, olmaydi 145. Ikkovimiz ertalabgacha aylantirsa ham olmaydi. Gapingiz ham to'g'ri. Chin chin aka, mana hozir sizga 140 million risk qilamanda 1 million qo'yib sotaman. Ishonasizmi? Mana shu Suhrob aka olganingiz bo'lsa, Suhrob aka o'zi nechta mashina olib sotgan bo'lsam ko'rib turibsiz. To'g'ri, mashina bilan shug'ullanadi shu odam. Lekin biron marta 1,5 million qo'yib sotdim birorta mashinangiz, Suhrob aka. O'sha kuni 210 million mashina olib ham 1 million qo'yib sotdim. Ya bo'ldi, bilaman. Mana shu mashinangizga hozir 140 million beraman, kapotda краска si bor. Yili 22 da. 23 emas. Bo'lsa bering, mayli, tavakkal bering. 145 lik emasda, 45 lik bo'lsa bittadan so'rab olaychi edim. Aka, bering mayli 145 lik. 146 sotaman deychi edim. Ko'nglingiz 145 ligini bildim. Ochiq yuring, aytganingizdan bildim. O'zi shunday bo'lib qolgansiz, aka. Har kun odamlar bilan gaplashaveraman aka. Man go'yo odamlar shunday yelkasidan urib, aka xafa bo'lmang deb qo'yaman aka. Ular ko'ngli balandligini bilganim uchun ezayotmayman-da. Hozir siz borki bir 15 minutlar gaplashsa berasiz. Gaplashayotmay bering. Energiya ketyapti, energiya. Ya kam deb beravering. Siz bilan bizni kam deb birov to'ydira olmaydi. Shunday aka, kam kam kam. Mayli endi kammi ko'pmi, bitta narsasidan xursand bo'ling, mana ko'nglingizga от души xursand bo'ling. Man olib turib mashinangizga 5 million qo'yib sotmayman. Shuni biling. 1 million qo'yib sotdi shu yigit, haloli bo'lsin, bir dehqon olib mindi degan fikr keladi menga mashina sotgan odamga. Shunday, shunday. Shuning uchun olgandan ham sotgandan ham rozichilikni so'rab olaman. 5 bo'lsa ham halol, hammaga. Ya aka, bo'ladi. Ya o'zida. Endi bir Allohga qasam qilingan gapi. Mandan olib kimdir necha pul sotsa menga uni qizig'i yo'q, lekin man sotganim kimga bo'lsa 1 million risk qo'yib sotaman, bo'ldi. 140 ta bergisi kelmasa bitta guring qo'sholmayman. Bo'ldi, tushundim. Hozir oxirgi so'rashim, qo'shib so'rolmayman. Ishoning bo'lsa, mayli, bo'ladi desangiz, 142 million beraman, 140 sotaman. 145 lik mashina emas, umuman 145 lik mashina emas. Xafa bo'lmang dedim. 500 ming qo'shmadim, 1 million qo'shmadim, 2 million shuni от души atab qo'shdim, 143 kim olsa sotaman shu mashinani. Faqat rozi bo'lib bering. 140 millionga barakangiz bormi? Bitta maslahat qiling. Bitta ha. Bo'ldi aka. Gap shu bo'ldi. To'y ikisi ham bo'lar. Tushundim, to'rakisi bor. Bo'ladi desa o'ziga Bo'ldi. olib kelaman. Hisob.